Yaxşılarning ovozasi yaxshilarga, yomonlarning dovrug'i yomonlarga tez yetadi. Bunga amin bo'ldim. Nega meni dunyoning yarim mintaqasi izlashga tushdi? Chunki men yomonlarga kerak edim. Lekin bilmasdimki, qimor pullardan emas. Qanchadan qancha ayollarning ko'z yoshlaridan, qancha farzandlarning faryodlaridan va qancha baxt qasrlarini buzilishidan barpo bo'lgan. Va hattoki aynan shu qimorga o'z oilam, ko'zimning oqu qarosi bo'lgan farzandim tikildi. Buni juda kech tushundim. Juda kech angladım.